Voy. Bu bolani jinnimisan? Degan tuzumsiz, sizni ko'rgan yaxshi bo'lib qoldi. Ana kuni borgan saunamizdan shuni nomerini berib yuboring. Qanaqa sauna? Yo'q. Siz adashyapsiz manimcha, Voy. Siz o'xshataverasiz. Uka, ani kuni man siz Zulfiy ushatdi deydi adashsa. Voy. Bu bolani jinnimisan, ey? Uka, qizingizmidi? Qizingizmidi? Aka, prank qilyapsizmi, to'g'risini ayting. Kimsiz siz o'zi? Uka, esingizda bo'lsa, man siz Abduhalil Zulfiy o'tiruvdik saunada. Yo, adashyapsiz. Ha, 100% Bekzod sizmisiz? Ha, manman. Man Abduhalilman. Yo'q, aka. Ani Qaysi prankesiz, aka? Abdumalik, qanaqa Abdumalik? Abdumalik emas, Abduhalil. Noto'g'ri ish qilyapsiz, aka, hozir. Kelib turib sauna deb tashlayapsiz. Endi noto'g'ri tushundi-da ham. A yo'q, ey, qizingizmidi? Aliya, Qizingizmidi? qanisan? Ha, qizim, aka. Va lekin uka, uzrlagan xijolatdaman. Aybimni yuvishga qo'ya olasizmi menga? Ha? Aybimni yuvaman, qo'ya olasizmi? Ha, yo'q, aka. Shuni telefoningizni berib tura olasizmi? Telefon. Instagramdan любой video скопировать qilib, mana shu yerga bitta tashlasangiz, 1 sekundda chiqarib beradi, ko'rasizmi? Ha. Ответить сестру chizuvchani round deb yozsangiz, mana ko'rasizmi, любой videoni кружочек qilib berdi. Zo'r, lekin uka, man bilmagandim, buni kim qila oladi? Sayt bera olgan, saytni isbot qila oladi. Lekin uka, если что, agar so'rab qolsa, qizlar bilan bordingizmi desa, yo'q, bolalar bilan bordim deydi. Yo'q, rostdan uka, man bilmagan, Yo'q, aka. bilmagandim-da Bo'ldi, qizingizni. давай, siz hal qilib kelingchi, давай. Aybingizni oqlaychi. Ha, unga borib hozir aytingda, to'g'rimi? То что. Ya biza bormaganmiz, adashib tushunmadi, boring. Ha, bo'l. Hop, hozir aka, qayerga ketdi, ko'rmaysizmi? Nima ketdi? Mamatga? Masjidga? Rahmat.